Axborot texnologiyalari rivojlanib, moliyaviy xizmatlar iste'molchilar bilan o'zaro munosabatlarda masofaviy xizmat ko'rsatish kanallari kengayib bormoqda. Ijtimoiy tarmoqlar orqali sizni qiziqtirish uchun berilgan turli xil e'lonlar, o'yinlar internet do'kon savdolariga ishonib aldanib qolmang. Plastik kartangiz PIN kodi va parolini shuningdek SMS xabari orqali yuboriladigan maxfiy kodlarni begona shaxslarga bersangiz, mablag'laringizni firibgarlar yechib olishiga imkon yaratasiz. Sodda insonlarning ishonchiga kirib, tovlamachilik yo'li bilan ko'plab yurtdoshlarimizni chuv tushirgan Farg'onalik shavvoz Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Termiz shahar Ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Telefon savdosi bilan shug'ullangan 20 yoshli yigit ko'p miqdordagi qarzlar sababli oson yo'l bilan qarzlardan qutulish chorasini izlaydi va internet orqali Termiz shahri bo'ylab onlayn taksi xizmat ko'rsatadigan fuqaroning telefon raqamini topadi va unga qo'ng'iroq qilib, yaqin oradagi paynetga borib, operator bilan telefonda gaplashtirishni so'raydi. Paynetchi bilan aloqa qilganman, men karta xizmatini so'raganman, necha foiz bo'lyapti? Endi har xil aytishgan, 3%, 4%, 5% aytishgan. Karta 605 milyon chiqadimi deb so'raganman. Chiqadi. Sizning karta raqamingizni yozing, tushirib bering degan. Pulini so'rayman. Pulini o'sha oldizda turgan akam beradi, yolg'on gapirgan. Telefonga qarab turganman, shotimga pul tushishi bilan telefonim o'chirib, sim kartalar sindirib yuborganman. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas. O'zgalarning daromadiga oson ega chiqishning yo'lini topgan Shavvoz kun sayin yangidan-yangi o'ljalarni topar va ularning ishonchiga kirib, mablag'idan ayirardi. Faqat o'sha paynetlarga yubordim, taksistlarga qilardim. Eng katta 8 million yetib olganman. Qo'qon shahrida bo'lgan. Endi obshiy summani aytadigan bo'lsam, 110 million yetganman. Bugungi lavhamiz qahramoni faqatgina termizlik va qo'qonlik paynetchilarni chuchirgan yo'q. Uning aldovi qurboni bo'lganlar respublikamizda talaygina. Tezkor surishtiruvlar davomida aniqlanishicha ushbu shaxs boshqa viloyatlarda ham taksi bo'lib ishlovchi fuqarolarni ham xuddi mana shunday firibgarlik yo'li bilan pullarini o'zlashtirib ketgani aniqlandi. Hozirda Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hozirgi kunda fuqarolarimizga o'ziga tegishli bo'lgan plastik kartasidagi raqamlarni biron bir begona shaxslarga bermasligini, buning orqasida firibgarlik jinoyati yotganligini, kiber jinoyatiga qarshi kurashish uchun faqatgina ichki ishlar xodimlari emas, butun jamoatchilik vakillari bilan birgalikda kurashsak, ushbu jinoyatni keskin kamayishiga erishgan bo'lardik. O'zgalarning mehnati evaziga topilgan pullarga tarollo bedavot qilishga odatlangan yigit insonlarning plastik kartasidan pul yechishga ham odatlangandi. Bir kun kelib qo'lga tushingizni xayolingizga kelmadimi bu? Bir kun ayolim kelib topisha olmaydi deb o'ylaganman, yoshlik qilganman. Daldagan taksistlarni men ko'rishayotgan bo'lsa, men kechirishlarini so'rayman. Men yoshlik qildim. Iltimos, men kechiringlar. Ayni vaqtda holat yuzasidan tergov surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Yaqin kunlarda bugungi kiber qahramonimizning o'zlashtirgan pul mablag'larining miqdori va aldangan shaxslarning soni oydinlashadi. O'shanda biz mazkur mavzuga yana qaytamiz. Sardorbek Lolayev, Azimbek Rahmatullayev, Zamin Online axborot tahliliy dasturi uchun.